sizga jonim fido yo rasululloh, ota onam fido sizga muhammad, butun borim fido yo nabiyulloh, shafoatingizdan bo'lay bahramand, sizga tuhmat qilsalar qandayin chiday, qay tomon urayin sho'rlik boshimni, oxirat zamonga haqiqat o'gay, bugun oqizdilar ko'zdan yoshimni. Kimsan Farangiston podshohi ekan, o'tmishi najosat bachkana iflos, qo'rqmasdan islomga tosh otib ulkan, qilgani o'zini o'zligiga mos, sen kim bo'libsanki nabiyimizga masqara nomus so'zlar qalashtirursan, osilib pok domon sof dinimizga ommani fitnaga adashtirursan, bir tinga olmas idim so'zingni, pistani po'chog'i azizroq undan, jindak aqling bo'lsa angla o'zingni, tezlikda tavba qil hozir bugundan, sendan avvalgilar holi ne bo'ldi, nimaga erishdi firavn qorun, oqibat xorligu pushaymonga to'ldi, suv oldi yer yutdi qilmishi uchun, demokratiyanga tupurganim bor, yashayver yurtingda ochiq sochiq, lek islom ahliga aylama ozor, mo'minga isnod yo'q bundan da ortiq, so'z erkinliging gapirgan gaping fosiqu nodonning aljirashlari, ishongan mavqeing sening mansabing, o'tkinchi dunyoning o'tkinchi ishlari, men nomus qilaman uyalaman ham zamondoshligimga sendaylar bilan, afsuski intihon dunyo bir ekam, yashayman sabrli afsus chidayman, qo'rqoq atamagin andisha otin, musulmon ahlini sanima ojiz, jahannam qariga bo'lasan o'tin, qilmish qidirmish deb aytmaslar bejiz, tiz cho'kib yolvorib uzrlar so'ra, islomni qabul qil sen undan ko'ra, balki kechirarlar holingni ko'rib, ungacha o'lmasang bir balo bo'lib, vaqtida Avropa elini butkul, ajdodim boshqargan o'rgatib odob, tarix takrorlanar sen shuni kutkil, esingni yig'ib ol bo'lmayin xarob, madaniyat deya atagan vajing, asli buzuqlikning cho'qqisi erur, zino botqog'iga belangan tanin, shaytoniy shahvatga burkangan mag'rur, yig'ladim yig'ladim ko'zimdan yosh oqmay, ammo nochor ahvolimiz uchun yig'ladim, ko'zimga tor bo'ldi zaminu samo, zanjirli qo'limni bag'rim tig'ladim, qo'limdan kelgani iltijo duo, Allohim kifoya qil zolimlarga, o'zingni bilganing eng maqbul a'lo, jiddu jahd ber bizday soqovjimlarga, kechiring bizlarni yo rasululloh, qo'rqoq ummat bo'ldik kechiring bizni, af eting bizlarni yo nabiyulloh, bir so'zni himoya qilmadik sizni.